Родной lar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Родной lar, O'zbekistonda, manimcha, Qashqadaryo viloyatini hamma bilsa kerak, to'g'rimi? Go'shti makoni deydi, Qashqadaryolik akam kelibdilar bugun. Mana aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Xush kelibsiz, aka. Marhamat, bemalol siz bular yaxshi kunlarga ishlating. Manimcha, Qashqadaryo viloyatini hamma biladi. Tandirni makoni, go'shti qiroli viloyat desam bo'ladi, aka? To'g'ri aytyapmanmi? Aka, nima ish qilasiz? Sir bo'lmasa. Дом quramiz. Дом qurasizlarmi? Дачный. Опа. Yaxshi inson. Молодец. Sovg'alari bilan, bonuslari bilan, 1 yillik garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Akamiz shu rangini xohlagan ekanlar. Shu свет da bir 15 kuncha kutdikda. Kutdingiz, a? Ha, Молодец. 15 kuncha kutdik. Bitta ko'rsam bo'ladimi? Keldik, qorasini taklif qilishdi, lekin именно shu свет. Как хамелеон sifatmi? Ha, qanaqadir? Shu свет. Необычный rang ekanda. Ha, orzu qiluvdik, lekin juda ham shu Aka. свет yoqadi. Xush kelibsiz. To'lovini qilib Qani, ochingchi.